İsmim Fatih. İnsan o'lgandan keyin ham unga qoldirgan yaxshi va yomon amallardan savob va gunoh kitobiga yozilib turar ekan. Mening islomdan avvalgi hayotim o'lgan insondan faqatgina yaxshi amal yozilmasligi bilan farq qilardi. Alloh menga iymon ne'matini berishidan avval men xayolimga qanday razillik kelsa tap tortmay qilardim. Kunduzlari bekorchilik, tullar mayxonalarda ayshu-ishrat qilardim. Hayotim ma'nosiz, hech qanday ma'no mazmuni yo'q edi. İçimdagi bo'shliqni to'ldirishni sharobdan oldim. Ammo ahvolim yomonlashgani sari yomonlashaverdi. Keyin esa qizlarga o'tdim. Turli xil kapalaklar atrofimda edi. Mayxonalardagi istagan qizimni o'zimniki qilardim. Lekin ular men istagan halovat va baxtni bera olmasdi. Menga ruhiy halovat kerakligini va doimo yonimda bo'luvchi inson kerakligini tushundim. Atrofimdagi qizlar, ular bari kaltafahm, faqat ayshu ishrat bo'lsa bo'ldi edi. Va turgan gapki, men ham shulardan. Men bir necha insonga ichimdan o'tayotgan o'zgarishlarni aytganimda, ular shunchaki ustimdan kulishdi. Ba'zilar aqldan ozganga chiqarib, hayotga bir marta kelasan, o'ynab qolsang-chi deb javob berishardi. Ammo ich-ichimdan bir ovoz sen buning uchun yaralmagansan derdi. Shu tariqa kunlar o'tardi. O'zimni ayshu ishratdan deya boshladim. Birdaniga men uchun jonini berishga tayyor bo'lgan qadahlarini sharobga to'ldirib do'stligimiz abadiy bo'lsin deb dunyoga jar solayotganlarning bari mendan yuz o'girdi. Men bu dunyoga nima maqsadda kelganimni aniqlay olmadim va bir kun taslim bo'ldim. Bunday hayotda yashagandan o'lganim afzal edi. Shu kuni tong saharga yaqin ko'prikka bordim. Quyosh mayin nurlar bilan yuzimni sokin qizdira boshladi. Hayotimdagi ilk va so'nggi go'zallik edi. Panjarani narigi tarafiga o'tib, shovqinlanib oqayotgan daryoga qaradim. So'nggi bora chuqur nafas olib, bu mazmunsiz hayotimga nuqta qo'yishga tayyorlandim. Nogahon menga bir qizning ovozi eshitildi. Yuzimni burib qarasam, faqatgina yuzi ko'rinadigan qilib o'ranib olgan bir qiz turardi. Unda men uchratgan qizlarimda yo'q bo'lgan nimadir bor edi. U haqda yomon o'y-fikrlar ham kelmadi. Qandaydir bir qo'rquv meni bosdi. Qiz mayin ovozda, "Nahotki, muammolaring Robbing hal qila olmaydigan darajada kattami?" deb savol berdi. Men hech narsaga tushunmadim. "Nima? Kim?" deb savol berdim. U qiz, "Nimayki muammoying bo'lsa ham, Robbingga osondir" deya ortiga o'girilib yurib ketdi. Men o'zimda qandaydir bir o'zgarish sezdim. Bu xuddiki men anchadan beri qidirayotgan his edi. Tezda u qizning ortidan bordim. Qo'lidan ushlab to'xtatmoqchi bo'lganimda yana qandaydir kuch meni qamrab oldi va men bunday qila olmadim. İlk bora qiz bolaga odob bilan gapirdim. "Kechirasiz, siz menga boyagi gaplaringizni tushuntira olasizmi?" Qiz ortiga o'girilib, "Iye, suv sovuqlik qildimi?" deya kichik hazil qilib ortida, "Sizga faqat olamlarning Robbi yordam bera oladi" deb javob berdi. Men esa, "Uni qayerdan topsam bo'ladi? U o'zi kim?" Shunda qiz, "Hozir namoz tugadi. Shu atrofda masjid bor. O'sha yerdagi domlalardan so'rang. Ular yo'l ko'rsatishadi" deya yo'lida davom etdi. Masjidni topish uchun yon atrofimga qaradim. Qiz esa ketib bo'ldi. Yo'l bo'yidagi bekatda o'tirgan yo'lovchilardan masjid qayerdaligini so'raganimda, ular menga hayrat ko'zi bilan qarashdi. Yuzim bir ahvolda. Og'zimdan aroq hidi kelar, bir tuzuk insonga ham o'xshamasdim. Bir yoshi kattaroq erkak muyulishdan o'ngga qayral va 500 metrlarcha yurganingda masjid keladi deya masjidga yo'lni tushuntirdi. Masjidga yetib borsam, masjid ichida juda ko'p inson bor ekan.
Bir kishidan bu yerda nega odam ko'pligini so'rasam, bir yoshi ulug' otaxon olamdan o'tdi. Shuning janozasiga juda ko'pchilik keldi. Jumada zo'rg'a to'ladigan masjid bugun to'lib toshdi dedi. Birozdan keyin odamlar tobutni talamosh qilib olib chiqishdi va yuk mashinasiga solib olib ketishdi. Bir zumda deyarli hech kim qolmadi. Odamlar tarqashgach masjid eshigi tomon yurdim. Meni bir qo'rquv va bir iliqlik jamlab oldi. İçimde ikki ovoz jang qilardi. Biri mayxonaga borib do'stlarimga kechirim so'rab, ularni mehmon qil derdi. Biri ichkariga kir va Robbinga yuzlan derdi. Meni ichimdagi qiziqish va hayotimdagi ma'no topish istagi ichkariga unday boshladi. Men ichkariga kirganimda hech kim yo'q edi. Biroz hovlida turganimdan so'ng xonalarni biridan bir oppoq soqolli inson chiqib men bilan ochiq chehrada salomlashdi. Qo'lini ochib nimalardir deb oxirida amin deya tugatdi. Men esa hech nimani tushunmagan holda u nima qilsa qaytardim. Shundan so'ng nuroniy erkak mendan nima maqsadda kelganimni so'radi. Men hayotimda hech qanday ma'no yo'qligini va bundan to'yganimni aytdim. Va qandaydir Rob degani bor ekan. Menga u yordam bera olarkan men uni qidirib keldim dedim. U menga qarab masjid ichiga taklif qildi. Masjidning ichi juda ham go'zal edi. Turli xil arab tilidagi so'zlar yozilgan ekan. Masjid ichidagi katta qandil ostiga kelib o'tirdik. Bir-birimizga yuzlanib o'tirarkanmiz, u menga qarab Allohni taniysanmi deya savol berdi. Qiziq savol. Men o'zim kimnidir qidirib keldim. U mendan boshqasini so'radi. Men odamlar Alloh haqida bir nimalar der edi. Shular quloğimga chalingan, aytarlik hech nima deya javob berdim. Shunda nuroniy, sen izlayotgan xotirjamlik ma'no va mazmun undadir. U Robdir. 18 ming olamni yaratgan. Undagi seni, butun insoniyatni yaratgan. Sen tasavvur qila oladigan va qila olmaydiganlaringni yo'qdan bor qilgan zot Allohdir. U yakka va yolg'iz va u olamlarning Robbidir dedi. Uning so'zlari quloğimga emas, balkim yuragimga qadalgandek edi. Men to'xta, qanaqasiga bunday bo'lishi mumkin? Bu aqlga sig'maydi-ku. Shunday ulug' va kuchli zot ham bo'ladimi deya hayajon aralash savol berdim. U nima? Sen ishonmaysanmi? Allohni borligini har qanday sog'lom aql egasi biroz tafakkur qilsa tushunib yetadi. Kel unda, senga buni ilmiy yo'l bilan isbotlab beraman dedi. Mayli, menga tushuntir dedim. Nuroniy. Shunda nuroniy gap boshladi. Bilasan, bugungi ba'zi bir insonlar insonni maymundan yaralgan deydi. Borliqni esa ulkan portlashdan kelib chiqqan deydi. Ammo ularning hech biri bu portlashni qayerdan kelganini ayta olmaydi. Ular ayta oladigan so'z shuki, qandaydir bir modda ikkiga bo'linishi oqibatida ulkan portlash bo'lgan deyshada. Ammo uni qayerdan kelganini ayta olishmaydi. Alloh uning rasuli Muhammad alayhissalomga tushirgan kitobda esa kufr keltirganlar osmonlar u yer bitishgan bo'lgan ekanini bas biz ularni ochganimizni bilmaydilarmi? Alloh taolo Qur'oni Karimida shunday deydi. Alloh uni yo'qdan bor qilgan. Agar bu gaplarni yolg'on demoqchi bo'lsang, o'ylab ko'rchi. Bu portlash qayerdan kelgan? Kimdir kelib, portlashni bu yerdan kelgan desa, senda savol tug'ilmaydimi? Uning o'zi qayerdan kelgan degan. Va yana ortidan kimdir kelib, bu esa undan paydo bo'lgan desa-chi? Ularning hammasi bir-biri bilan tortishib, hech bir o'zining da'vosini isbotlay olmaydi va yer yo'q bo'lgunga qadar tortishib yuradi. Bunga esa bir yechim bor. Bu ham bir yaratuvchi, lekin men hali Alloh demayman. Buni ham senga isbotlayman. Kimdir senga kelib, olamni mana bu zot yaratgan desa, sen ishonasanmi? Balkim yo'q. Senda isbotni so'rashlik paydo bo'lar. Va ortidan u buni shundan paydo bo'lgan der
va boshqasi kelib, bu esa undan paydo bo'lgan der. Va ular ham qiyomatgacha tortishadi. Sen butlar haqida eshitgandursan. Hech o'ylaganmisan? Qanday qilib inson o'zi yaratgan narsaga sig'inadi? Va hayvonlar ham qanday qilib o'zi undan kuchli bo'lgan narsaga sig'inadi? Kimdir himoyaga muhtoj bo'lsa, u o'zidan kuchli zotga suyangisi keladi. Hech o'ylaganmisan? Qandaydir tosh seni himoya qila oladi deya. Endi senda savol tug'ilgandir. Allohning o'zicha nega unga nisbatan shubha bo'lmasligi kerak? Bu savolingga esa Alloh Ixlos surasida javob bergan. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ayt. U Alloh yagonadir. Alloh Somaddir. U tug'magan va tug'ilmagan va unga hech kim teng bo'lmagan. Agar senda nega men bunga ishonishim kerak degan savol bo'lsa, Alloh bunga ham javob bergan. Va agar bandalarimizga tushirilgan narsamizga shubhangiz bo'lsa, unga o'xshash bir sura keltiring. Va rost so'zlovchilardan bo'lsangiz, Allohdan o'zga guvohlaringizni chaqiring. Bas, agar qila olmasanglar, hech qachon qila olmaysizlar ham. Yoqilg'isi odamlar va tosh bo'lgan kofirlar uchun tayyorlangan o'tdan qo'rqinglar. Va shu oyat orqali unga ishonmaydigan va bu so'zlarni payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom to'qib olgan deganlarga chorlov sifatida tushirgan. U to'xtagach, menga tikilib bunga nima deyishimni so'radi. Men unga qarab men hayronman. Nima deyishni ham bilmayman. Savollarim ko'p, lekin bugun yuragimda qandaydir o'zgarishni sezyapman. Men bugun xotirjamlikni sezdim deya javob berdim. Va men ham sizdek bo'lishni istayman. Aytishardi-ku, qandaydir musulmonmi? Shunday deya javob berdim. Shunda nuroniy kishi inshaalloh deya ortidan qaytarishimni aytdi-da, Allohdan o'zga iloh yo'qligiga va Muhammad uning bandasi va rasuli ekanligiga guvohlik beraman deb qaytarishimni aytdi. Men ortidan qaytardim va keyin Muhammad kimligini so'radim. Nuroniy gapida davom etib, Qur'ondan dalil hujjatlar keltira boshladi. Alloh taolo rasulimiz Muhammad alayhissalom haqida Fath surasi 29-oyatda Muhammad Allohning rasulidir deya marhamat qiladi. Hamda Robbimiz Anbiyo surasi 107-oyatida ey Muhammad, biz sizni butun olamlarga rahmat qilib yuborganimiz deya marhamat qiladi. Hamda ortidan u zot hattoki seni sog'inib yig'lagan ham. Shunga ishonasanmi deya o'zi ham yig'lab yubordi. Men hayratda. Qanday qilib u meni, men uni ko'rmagan bo'lsak axir deb hayajon aralash savol so'radim. Nuroniy bir oz o'ziga kelib, Imom Muslimda rivoyat qilinadi. Rasulimiz sahobalar bilan o'tirib, birodarlarimizni ko'rishni orzu qildim dedilar. Yonlardagi sahobalar yo Rasululloh, biz sizning birodarlaringiz emasmizmi deb so'rashdi. Shunda Rasulimiz sizlar mening ashoblarimsiz. Mening birodarlarim mendan keyin keladi. Meni ko'rmasdan iymon keltiradi deb seni sog'inganlar. Qanday qilib shunday zotni sevmaslik mumkin? Men o'zimni ushlab tura olmadim. Nuroniyga qarab namoz o'qimoqchiligimni aytdim. Ichimdan Allohga va uning rasuliga bo'lgan muhabbat to'lib toshmoqda edi. Nuroniy menga avval yuvinib g'usl qilishimni aytdi. Tezda masjiddagi xodimlarga atalgan hammomda g'usl qildim. Nuroniy bilan namozga tayyorlandik. İlk namoz, Robbim uchun qilingan ilk sajda, rasulimga aytilgan ilk salovat, Robbimga aytilgan ilk hamd va sanolar. Bu onlarda men dunyodan o'tishga ham tayyor edim. Chunki dunyodagi hech kim topmaydigan huzurni topgandim. Namozni tugatgach, nuroniyni quchib to'lib yig'ladim. Bir kun hayotimni o'zgartirgan kun edi. Men qaytadan tug'ilgandek edim go'yo. Gunohlarga botgan Fotih o'lib, o'rniga Alloh va uning rasuliga bo'lgan muhabbatdan bu dunyoga sig'mayotgan Fotih tug'ilgan edi. Nuroniydan bundan keyin nima qilishimni so'radim. U menga dinimni o'rganishimni
halol mehnat qilishim kerakligini uqtirdi. Eng asosiysi ko'proq istig'for aytishim kerakligini buyurdi. Men nuroniydan menga hayotda ustoz bo'lishini, meni to'g'ri yo'lga chaqiruvchi hayot chirog'im bo'lishini so'radim. Shunda nuroniy shu yerda ham Allohni zikr qilib, hidoyat Allohdan. Biz sababchimiz. Agar Alloh xohlasa deya haqqimga duo qildi. Uyimga keldim. Uyimni ko'rib, unda shu kungacha qanday yashaganimni o'ylab, o'zimdan nafratlanib ketdim. Barcha shishalarni olib chiqib tashlab, ko'plab keraksiz buyumlarni tashlab yubordim. Uyimni yig'ishtirib bo'lgach, bir matodan joynamoz qilib yana namoz o'qidim. Qanchadan qancha gunoh ma'siyatga guvoh bo'lgan bu uy bugun Allohga bo'lgan ibodatga ham guvoh bo'ldi. Namozni tugatgach, uyimga nazar soldim. Uyim to'liq o'zgargandek edi. Ertasi kuni yana o'sha masjidga borib, nuroniy ustozim bilan suhbatlashdim. Undan menga biron bir halol ish topib berishini so'radim. Nuroniy birozdan so'ng bir kishiga qo'ng'iroq qilib, do'koniga bir xodim topganini, masjidga kelishini aytdi. Biz qo'ng'iroq qilingan inson kelguncha Alloh va uning rasuli haqida suhbat qurdik. Masjidga biz kutgan inson keldi. Bilishimcha u do'kondor bo'lib, unga sotuvchi kerak ekan. Nuroniy meni maktab do'kondorga tanishtirdi. Biz ishimga qarab oylik olgani kelishib oldik. Shu kundan ish boshladim. Ishim yengil bo'lib, do'kondagi deyarli barcha ishni qilardim. Tunlari dinimni o'rganib, kitoblar o'qirdim. Qancha ko'p o'qiganim sari kam gapiradigan bo'lib qoldim. Mijozlar bilan borgan sari yumshoqroq muomala qilardim. Ba'zi bir avvalgi do'stlarim meni ko'rib tanishmasdi. Qachonki men o'zimni tanitganimdan so'ng ular hayratda qolar, ba'zilari avval qanday yurarding-u, hozir odamlarni og'ziga qarab turuvchi bir hammolsan, o'zingga kelib ol deya kibr qilib ketardi. Lekin men har qanday kunda ham foydada ekanligimni bilardim. Nuroniy ustozimni gapiga kirib, doimo duolarimda Robbim, rizoligingga olib boradigan ilm ber deb duo qiling. Robbim, roziligingga olib boradigan rizq ber deb duo qiling. Robbim, rizoligingga olib boradigan umr ber deb duo qiling. Robbim, rizoligingga olib boradigan juft ber deb duo qiling. Robbim, rizoligingga olib boradigan boylik ber deb duo qiling deya duo qilardim. Agar Alloh bersa, bu meni Alloh rizoligiga olib boradi. Bermasa, Allohning rizoligiga olib bormasligi uchun menga bermadi derdim. Ishlarim yurishib, o'zim ham bir kichik do'koncha ochdim. Ustozimni esa iloji boricha har kuni ziyorat qilishga harakat qilardim. Bir kun ustozim bilan suhbat qurarkanmiz, ustozim menga dinimni yarmini topadigan vaqtim kelganini aytdilar. Men bu so'zdan yana ilm olib o'qishim kerak ekanda degan xayolda qayerdan ilm olay deb so'radim. Shunda ustozim, ilmni inson har kuni olishi kerak. Mo'minning bugungi kechasidan, ertasi esa bugunidan yaxshi bo'lishi kerak. Sen uylanishing kerak. Uylanish payting keldi. Bu gaplar meni o'yga soldi. Men uylanish haqida umuman o'ylamay qo'ygandim. Ustozimdan men qanday qizga uylansam bo'ladi deb so'radim. Shunda ustozim, Rasulimiz dindorini tanlagan, baraka topasan deb marhamat qilganlar. Shuning uchun iloji boricha soliha qiz tanlashga harakat qilishing kerak. Ertaga inshaalloh farzandlik bo'lganingizda sizning farzandlaringizga Alloh va uning rasulini tanitish kerak. Sizning farzandingiz ustidagi ilk farzingiz ham soliha juft topishdir. Men ustozim so'zlarini tugatganlardan so'ng, ustoz, men ilm va tijorat bilan bo'lib o'zimga umr yo'ldosh qidirish haqida o'ylamay qo'yibman. Shuning uchun siz o'zingiz bironta qiz topsangiz men roziman. Ustozim shunday dedi. Dinda majburlash bo'lmaydi. Siz bo'lajak kelin bilan ko'rishingiz kerak. Bir-biringizga ma'qul bo'lsangiz to'y qilasizlar. Mening bir do'stimning qizi bor. U ham menga agar yaxshi yigit bo'lsa aytsang,
qizim bilan uchrassa, agar ma'qul kelsa to'y qilardik. Men ham omonatimni tezroq ado qilardim deganda. Shu do'stimni qizini ko'zlab turibman. Siz nima deysiz deya meni xohishimni so'radilar. Men sizga ishonaman. Mayli, qiz bilan ko'rishaylik. Qizga va uning oilasiga ma'qul kelsam, inshaalloh to'y qilamiz deya suhbatni yakunladik. Shanba kuni ertalabki 9:00 qizning uyiga borib, avval uning otasi bilan so'zlashdim. Ularga o'tmishimni so'zlab berdim. Chunki oilamni yolg'on bilan boshlashni istamasdim. Qizning otasi ancha dindor inson ekan. Mening o'tmishimga nisbatan qalblar Allohning ikki barmog'i orasida turadi. Alloh xohlagan qalbni istagan tarafiga buradi. Bugun iymondamiz, alhamdulillah. Inshaalloh iymon bilan bu dunyoni tark etish barchamizga nasib etsin. Siz qizim bilan ham ko'rishing. Shunga qarab ish tutamiz deya yaqindagi xonada opasi bilan qizi o'tirganini aytib, kirib ko'rishimni aytdi. Hayajon bosar, o'tmishim hamon meni ezardi. Meni kutib o'tirgan qizga ko'zim tushishi bilan qandaydir bir so'z bilan taraflab bo'lmas tuyg'u meni chulg'ab oldi. U qiz meni ko'prikda turganimda hidoyatga boshlagan, mening hidoyatchim edi. Men o'zimni tanishtirgach, ko'prikdagi voqeani ham eslatdim. Qiz menga qarab, "Robbingizni topdingizmi?" deya savol berdi. Alhamdulillah, topdim. Robbimni topdim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muallif Doniyor Erkin.